Qanday qilib kesarevadan keyin tabiiy yo'l bilan tugish mumkin? Ayol uchun og'zi tugishi ancha yaxshi, chunki organizm buning uchun barcha mexanizmlarga ega. Kesareva esa tashqi aralashuv bo'lib, asoratlar tabiiy tugruqqa qaraganda ancha ko'p bo'lishi mumkin. Xo'sh, kesarevadan keyin qanday qilib og'zi tugish mumkin? Buning uchun bir nechta muhim qoidalar bor. Birinchidan, kesareva operatsiyasidan kamida 1,5-2 yil o'tgan bo'lishi kerak. Agar tabiiy yo'l bilan tugishni istasangiz, rejalashtirish juda muhim ahamiyatga ega. Kesarevadan keyin 1,5 yil o'tmasdan kutilmagan homiladorlikka yo'l qo'ymaslik kerak. Albatta, vazningizni, ovqatingizni nazorat qiling, vitaminlar qabul qiling. Homiladorlikni rejalashtirishdan oldin ginekologga boring va homiladorlikni rejalashtirish uchun ruxsat oling. Ikkinchi, bachadondagi chandiq bitta gorizontal va qoniqarli holatda bo'lishi kerak. Butun homiladorlik davomida chandiqning holatini nazorat qilish zarur va muhim jihati shundaki, platsenta chandiq joyidan tashqarida joylashgan bo'lishi kerak. Uchinchi, homila bitta bo'lishi, to'g'ri joylashgan bo'lishi va tug'ruq vaqtida vazni 3 kilogramm 700 grammdan oshmasligi kerak. Lekin ba'zi holatlarda qayta kesarchi tug'ruq hayotiy zarurat bo'lib qoladi. Masalan, oraliq 1,5 yilga yetmagan bo'lsa, ayolning yoshi 35 dan katta bo'lsa, ko'p homilali homiladorlik bo'lsa, chandiq bo'ylama yoki boshqa patologiyalar mavjud bo'lsa. Tug'ruqni qabul qilish taktikasini shifokor belgilaydi. Qaysi tug'ruq usuli tavsiya etilmasin, shifokor ko'rsatmalariga amal qiling.